Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Yashil Ikram. Bugun bizlar maktab seriali o'ynaymiz. Bugun bizlar o'sha biladigan ismingiz nima edi? Error bro. Ha, Xatolik odam. Ha, bo'ldi bo'lsam. Bo'ldi. Hozir bizlar bo'lsam videoni boshladik. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Va bo'lsam bizlar videoni boshladik. Soniyachi bo'pti ekan, bir ko'raychi. Ha, 12 bo'lib qo'yibdi-ku. Ustimda kiyishim kerak edi va jo'ramga bugun sovg'a berishim kerak edi. Огород larimni qilolmadim. Ha, mayli, kiyganimda qilaman-da. Shapka kunisi, bahor. Maktabga shoshilish kerak, maktabga. Ketdi. Mana. Uy, tezroq yugurishim kerak, ey. Mana deb o'tiribman. Tak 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 tak. Ha, kim Hozir, bu? hozir, hozir. Ha. Voy, mana. Do'stimga ovqat olaman, keyin pulim pul kerak emaski. Buyoqqa jo'ram qo'ygan edi. Mana. Kim bu bola? Ketdi. Yaxshi. Так, ruchka. Kundalik. Tiq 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 tiq. Jo'ram, bo'ldingmi? Yaxshi, ketdik. Error birov, ketdik. To'xtang. To'xta. Jo'ra, do'stim. Ha, sen так to'xtab turay. Kalla, давай, давай. Kechirasan. Assalomu alaykum, domla. Assalomu alaykum, ustoz. Bo'ladimi? Ha, kirsang bo'ladi. Vah. Xo'sh, bugun hozirgi dars nima, ustoz? Hozirgi dars matematika. Jo'ra, matematikani Hozir olaman. Qaniydi? Mana. o'qiyapman. Xo'p, mayli. Ochdim. Bo'lsam sizlar ishlab turinglar. Men hozir ishlarim bor edi. Tezroq. Hozir bola, bir minut. Mana. Ah, так. Ustoz, hozir chiqib ketsam bo'ladimi? Chiqibdi. Do'stimni olib ketaman. Yur. Ha, bo'pti, mayli. Ha, ustoz, meni keltak. Ye. To'xta. Ikkita telefon bo'lib qolibdimi? Menda bor. Men senga sovg'a Menda bor. qilmoqchi edim. Sovg'a. To'xta, ketdik, uyga borib kelaylik, yur, sen uyingga. Do'stim. Voy, bu shuncha yemishni sotasanmi? Yo'q, qishga yemish. Ha, men ham shu olsammi degan, kechirasiz, urib yubordim. Ma, bitta senga sovg'a mendan. Mana. O'zimniki bor, men ham sovg'a. Давай ma, ketdi. Hojatga chiqmaysanmi? Ha, bu. Maktabdan qochamizmi, давай ma? To'xta, mana ustoz allaymiz, to'xta. Yo'q, ustoz allaymiz. Ustoz, meni qornim, bizlarni qornimiz og'riyapti deymiz. Давай ma, ketdimi? Да. Давай, ketdi. Keyin mazax kayf qilib o'tiramiz. Ketdik, daraxtlarga, keyin ko'llarga borib kelamiz. Давай ma. Ya, man cho'milamiz, давай, baribir. Men keldim. Ha, o'tir. Ustoz, bizlar qornimiz og'riyotgan edi. Nega? Ustoz, bugun diktant borda, o'shanga. Man, siz bilan hazillashdim. Ne urasan? Ya, hurmatsiz yo'qmi, ya, hurmat yo'qmi, ya, error. Ustoz, bugun bizlar javob bering. Nimaga? Bugun bizlarda ishlarimiz ko'p edi. Ha, bo'pti, bugunchalik sizlarga bugunga ruxsat. Давай, ketinglar uyga. Surib. Ma ket, chiq, chiq. Ustoz, urib o'ldirib qo'yasan, ha. Давай, chiq, ketdi. Bo'pti, ustoz. Xo'p, mayli, bo'pti. Shu maktab tupurdim. Ustoz g'alati qilib ketdi. Kelsang ertaga o'ldiraman. Ha, bo'pti. Bolalar, like bosinglar, obuna bo'linglar. Ha. 10 minutda olamiz bizlar. O'sha bizlardan video qo'yilmaydi. Давай, ketdi, bizlar kayf qilib. Ha, error birov jo'ramiz, do'stimiz oldiga boramiz. Nima qilamiz, e? Error birov. To'xta hozir. Har doimgidek Ustim, maktabdan ustim almashtirib kelay, ustim almashtirib kelay. Men ham maktab formamni yechishim kerak. Din din bam kuni bilan kiyib yurdi. O, Uyim mana, bolalar. Ketdi, mana uyim. Уже bir Xo'sh, fermadagi ishlarimni ham qilib Mana shu olaman. yerda, ha, mana shu yerda edi aytgancha. Ovqat ham yemadim bugun. Mayli. Yeb qolarman. Xo'sh. Deyilib ketdi. Yozmadik, telefonim kerak bo'ladi. Va bitta ustilarini yechishim kerak. Bam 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 bo'ldi. Nihoyat. Bitta oyoq kiyim kiyib Hozir olib, yaltiroq. Давай, давай, do'stimga pul bermoqchi edim, qarz edim. 2000 10 ta uzum, 11 ta uzum birov demoqchi edim. Давай, ketdim. Berib kelaman. Do'stim, do'stim, aka, error, bro, aka. Qara, man senga unaqa изумруд bermoqchi edimda. Bah. Yaxshi kunlaringga ishla senga berayotganimda. Mana shunaqa oyoq kiyimlar hozir. Chiroylimikan? Ha, bo'pti. Nima qilamiz endi? Ha, огород imni qarab kelay. Hozir kelaman. Bolalar, like bosinglar, уже bizlar 25 ta bo'ldik, yana ham bittadan ko'paytirgani yo'q. Давай bo'lsam obunachilarni ko'paytiramiz. Shundaymi, error? Mhm. Error, bro. Да. Давай, ketdim. Ketdi. Qishloqlar bilan oxiri urushib qolmasam go'rga. Ha, shunday. Merga hali ko'rmaydi. Men bir ikkita qishlog'ini o'ldirib qo'yganman. Dada, eshitmasin mer. Давай, kel, o'tiramiz. Telefonimni mana olib keldim. Kel, o'ynab, PUBG o'ynab o'tiramiz, kechir. Kel, PUBG o'ynaymiz. Давай Minecraft. To'xta, bir yurib. Qishlog'i turib. Hozir pichog'ingga olib o'ldiraydi shuni. Ketmon bo'lsa bo'ladimi? Kechir, kechir, kechir. Mana bolalar. Kechir. Ha, yo'q, kechirma. Bo'ldi, rahmat. Ketdi, давай. Qornim juda ham och. Nima? Bir Stek bering. Ano, meni bola. Kechirasan, urib oldim. Spayni qilib kel. Ovqat deb o'tirib yeb olaylik biz. Telefon o'ynashgan vaqti yo'q. Men hozir analarni tushirishim kerak edi. Ana somonlarimni. Keyin men yordamlashaman tepaga chiqarib qo'y, chiqarishga. Mayli. Bo'pti, yurib ketdik. Agar bolalar video yoqqan bo'lsa, like bosinglar, shundayman. Ularni ham kanallari bor, ularni ham kanallarini aytib qo'ying. Ссылка da. Ссылка da qoldiramiz. Ularni ham kanallari bor. To'xtang, mana shularni sotib olaman. Qoching. Mana shuni to'rttasi necha pul turadi? Mana shuni 16 ta изумруд ga sotaman. 16 ta to'rttasinimi? 7 tasi. 7tasini. Men to'rttasini necha pulga sotasiz, aytingchi? 8 ming. 8000 bo'ldi, hozir olib kelaman. Menga kerak edi. Kecham tushyapti. Ha, mayli, do'st, bugun senikida yotaymi yo menikida yotasanmi? Xohlasang yotaver. Ha, mayli, bo'pti, senikida bugun yotay. Qo'shilib maza qilib o'tiramiz Minecraft o'ynab. Men ertaga bozor uchun bozor ish haqim hali qurmadim. Krovatimni olib ketaman. 16 ta изумруд midi? Do'stimdan so'rayman. Tik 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 tik. Alo. Alo. Boyagi 16 ta изумруд midi to'rttasi? 8 ta, to'rttasi 8000 so'm. Ha, so'm bo'ldi. Hozir изумруд beraman. Undan ko'ra 8 ta oltin beray. Bechora kambag'al bo'lib qolgan ozroq. Bechora ishlaydi. Ular uni boqib olganda ishonasizlarmi? Uni YouTube'dan pul bermaydi. Давай ishla. Nima? Давай kel, uxlaylik, undan ko'ra qoram tushib qoldi. To'xta. Men ertangi bozorda qurishim kerak. Ertangi. Kel, undan ko'ra yordamlashay senga. Daraxt yig'ib kelib o'zim, boltam olib kelay. Boltam haliyam bor. Haliyam shu do'stim bor. Bo'lsam hech kim yordam bermasdi. Shundaymi? Kimda do'stlari bor bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiringlar. Yozmasanglar ham mayli, o'zi hammalarning ham do'stlari bo'ladi. Masalan, bir qitmirlar ham bo'ladi-ku do'stlaringlar. Давай. Bolalar, sizlarga bir gap aytmoqchi edim. Shu tishim oldirganman bugun. Ramlar, mullalar ko'plar. Hammasi o'ldirib chiqishgan. Давай. Error birovni chaqirib. Tit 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 tit. Alo, error birov. Alo. Qarang, uni qarang, uni ular jitlar kirib qolibdi-da, mana tug'ishyapti-da, mana kel, mana o'ldirak. 1 sekund. Bo'pti. Du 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 du, o'zim hal qilib qo'yay. Qolgan ikkitasi bolangga seni. Ne? Ne dalbayob. Harami, yig'lama. Yig'lama, yig'lama, o'ldirib qo'yaman seni. Yana, a, bo'pti, mayli, o'zim amallab qo'yaman. Bo'ldi. Bolta bilan chopib o'ldiramiz, so'yib, go'shtini yeymiz. Давай. Qornim uncha ochmayapti. Bu ovqatni ham yeb bo'lmaydi. Иди нахуй deyapti. Ishlab berasizmi? Qarang. Bo'ldi, jitlar, man nima qilishim kerak, men ayting. Pastiga mana Eshik qurish kerak hali. Hozir. To'xtang. Hozir men daraxt yig'ib kelaman. Qayerlarda daraxt bor edi? Maktablar oldlarida bor ekan daraxt. Ustoz ko'rmayapman. Ustoz ketgan-ku, oqshom. Ketar ekan. Voy bolalar. Bilar bolalar. Video tugadi va bugungi videomiz yaxshi o'tgani bilan nishonlayman. Like bosib obuna bo'ling.